Bandamanda deya yurgan inson menman. Kechir meni, yo Allohim, kechir meni. Sendan qochgan yana senga qaytar oxir. Mahshar kuni tavbasini aytar oxir. Shular kabi bo'lib qolmay deyman axir. Ikki yo'lning orasida sarson menman. Kechir meni, yo Allohim, kechir meni. Robbisidan uzoqlashgan nodon menman, nodon menman. Gunohlarga qadam qo'ygan yomon menman, yomon menman. Qalbi chechak emas, asli xazon.